Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. O'zbekiston Respublikasining 742 soli qonunini hammamiz eshitgan bo'lsak kerak. 1-yanvardan o'z kuchiga kiradi degan gaplar yuruvdi. Bu degani nima? Qanaqa qonun edi? Ya'ni davlat boji undirilmaydi. Moshinani oldi sotish shartnoma qildingiz notariusdan va gayga keldingiz moshinani uchotga qo'ygan. O'shanda oldin 3% zarurli nalog ETF ot kuchiga qarab belgilanar edi. Hozirchi, hozir o'sha narsa qolganmi yoki bo'lmasa haqiqatan ham pol admin bo'ldi. Siz shuni tekshirish uchun Sergeli GAIga keldingiz. Qani boshlaymiz. Birinchi navbatda GAIga kirishdan boshlaymiz. Imminda nimagadir Sergeli stankasi, ya'ni Sergelini GAIga kirish pullik. Hozir so'rab ko'ramiz. GAIga desak tekinga kirgizadimi yoki bo'lmasa pul so'rashadi. Assalomu alaykum. GAIga doki. Pullikmi? Nech pul? Yo'q, afsuski mana haydovchilar GAIga keladi. Tutga qo'yishga, boshqa qilishga. Lekin imminda bitta Sergeli GAI pullik. Sergeli GAIga kirish pullik. Assalomu alaykum. Oke, 1-yanvardan 742 soli qaror to'liq tasdiqlanganda bu degani avtomobil sotib olganlik uchun yig'im to'liq bekor qilindi deb eshitdim. Shu narsa rostmi? Rost, shu narsa rost. Yig'imlar 100% bekor bo'lindi. Bunda o'sha 742 soli qarorni ko'rishimiz mumkin. 2022 yil 1-yanvardan boshlab kuchga kirgan bu qaror. O'shanda faqat kelayotgan fuqarolar ro'yxatlash uchun texpasport, ya'ni qayd etish guvohnomasiga hamda davlat raqam belgilariga, nomerga pul to'lashadi. Ortiqcha yo'l fondi undirilmaydi. Oldingidagi 3% 2 mashinani otib kuni hisoblab qanchagadir ko'paytirib unaqa narsalar yo'q-a faqat. Narsalar bor edi. Bu narsalar o'sha 2022 yil 1-yanvardan to'lovqonli undirilmaydigan bo'ldi. Yo'l fondi. Demak, faqat davlat raqamiga to'laydi haydovchi i transportasini qayta ish guvohnomasiga to'laydi. To'g'ri. Qani biz uni tekshirmoqchimiz bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Mana oldi sot shartnomamiz. Aha. Transportasi qayta ish guvohnomasi mana shu yerda. Mana bitta nusxasi o'zingizda qoladi. Kopiyasi o'zimizda qoladi. Ariza yozib kelishingiz kerak bo'ladi hozir stol ustidan. Endi mana bitta o'zimizni ko'rigimiz bor. Bitta ko'rigidan o'tasizlar. Endi o'sha kassaga kirsangizlar, o'sha texpasport nomerga pulni to'lab kelsangizlar bo'ldi. Bo'ldi. Lekin bu kerak emas. Rahmat. Ariza, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ariza keldi. Assalomu alaykum. Qoptir. 132 ming? 432 ming. Hozir 432 ming to'layman, bo'ldi. Bu hech qanaqa ot kuchi, ot kuchi emas, faqatgina transport vositasini qayta etish guvohnomasi bilan yana nimaga? Pasportni hujjat qaytarilgandan so'ng nomer qayerda olganingizdan baribir ham bo'lmaydi. 432 ming so'm. Agar oldingisini hisoblaydigan bo'lsak, Spark'ga bitta 3 million to'lar edik. Hozir mana pastda 7 barobar kam to'landi. Bu ayniqsa ot kuchi katta mashinalarga juda ham ko'p keldi. Endi bitta shu notarius ham surib olsa, bizdan baxtli odam bo'lmas. Ha, da, gendaverniste u sizga ishonchnoma bergan. O'z nomi bilan ishonchnoma u davernis. Birovga sotishingiz mumkin, lekin o'zingiz nomingizga aforment qila olmaysiz. Bo'ldi. Rahmat kattakon.
Endi asma o'tirgan xudo xolasa. Assalomu alaykum. Qancha vaqtlar? Kimsiz? Asma o'tir. Siz qilasizmi? Ko'rib berasiz mashinani. Motor degani kuzov nomer, shu motor nomer, shularni transformatsiyasini qayta ish guvohnomasi bilan bir xilmi yo'qmi, shu tekshirilar aslanda. To'g'ri keldimi? Rahmat aka. Endi hozir hujjatlarni birinchi borgan joyimizga, ya'ni akkoshkaga topshiramiz. Tak, mana o'rni asma o'tir qildi. Arizalar yozildi. Hurmatli fuqaro, siz 2022-yil 1 yanvardan keyin kirganingiz uchun sizda hozir 1,100,000 dan ko'p nima darajali fond to'lamayapsiz. Sizga 1,100,000 foyda bo'yapti hozir. To'xtadi. Bu eng kam hisobida, sababi mashinangiz yili eski ekan. O'shaning uchun. Ko'pchilik fuqarolarga hozir 3 million, 4 million tonnalarga summalar olib tashlandi darvozaga qo'yib. To'plaganimizda darvozaga qo'yib, plus ortiqchiga to'plaganimizda 2,5 million atrofida. Da, shunaqa bo'lyapti. Hozir faqat o'sha nomer bilan texpasportga to'lovsiz. Biz kesa davom etsin deb qolamiz. Telefon, Bluetooth bo'yicha jazor qonun chiqdi. Qarzdorlar to'g'risida o'zgartirish kiritdi. I mana davlat bojlari kamaytirildi. Faqti yo'q qilindi-da. To'g'ri. Masalan, pasport bilan anaqa hisoblamaganda. Da. Davlat raqam belgisi bilan hisoblamagan. Xudo xolasa bundan keyin ham yana yengil qilish takliflari bildirilgan. Bundan ham ko'proq qulayliklar bo'ladi. Bundan ham tezroq ishlanish rejalari kiritilgan. Mana shu 2023-yilda yaqin kunlarda bo'ladi ular. Xudo xolasa. Mana bo'ldi. Oddiy Spark avtomobili 932 ming so'mga mana transformatsiyasini qaytarishga o'xlamas va nomerini hozir qo'yib keldik. Bu juda ham zo'r yangilik. O'zingizlarni asranglar, hurmatli yurtdoshlar va eng asosiysi yo'l harakat qoidasiga amal qilinglar. Xayr.